Bugun sizlar bilan kundalik ishlatib yurgan kir yuvish vositalaringiz bilan Чистая Люксni kir yuvish vositalarining ikkisini o'rtasidagi farqni ko'rib chiqamiz. Qo'limda bir xil pomada. Yaqinroq kelib ko'rsating. Shu pomadani. Buni ham dog'atib tegizamiz. Buni ham dog'atib tegizamiz. Ikki xil kir yuvish vositasida bir xil dog'larni getirishga harakat etib ko'ramiz. Kundalik ishlatadigan kir yuvish vositamizni olamiz hamda ma'lum miqdorda solamiz. Hamda Чистая Люксni kir yuvish vositalaridan olamiz. Чистая Люкsdan ozgina solsangiz o'zi yetadi. Dog' biza o'ylaganning yetmadi, suv ham yaxshi ko'pirmadi. Bu bizani oddiy kundalik ishlatib yurgan kir yuvish vositamizniki. Dog'lardan umuman asar ham qolmadi hamda biz kutgan natijaga erishdik. Suvimiz ham zo'r ko'pirdi. Bu esa Чистая Люксning kir yuvish vositalarining natijasi. Ko'rib turganlaringizdek Чистая Люкс parashoklari bilan kutilgan natijaga erishildi. Bu videomiz orqali boshqa mahsulotlarni yomonlayjagimiz yo'q. Aksincha xalqimizga sifatli narsani taklif etjakmiz. Tozalik Чистая Люкс bilan boshlanadi. Hozir qish, qor, yomg'ir, chong, avtomobillarimiz albatta kir bo'lishi tabiiy. Bunda esa sizlarga Чистая Люкс firmasidan yangilik avtomobillaringiz uchun zo'r shampunlarni taklif etamiz. Bundan tashqari avtomobilingizni yuvdingiz, ballonlarni qaraytirdingiz, ana keyin qo'lingizni yuvishingiz kerak. Bundan ham yechim sizlarga Чистая Люксni tabiiy qo'l uchun sovunlarni tavsiya etamiz. Tozalik Чистая Люксdan boshlanadi. Siz doimiy ishlatadigan kir sovuningizdan ancha farq qilgan holatda Чистая Люкс firmasi sizga suyultirilgan katta hajmdagi kiyimlaringizni umuman sifatini yo'qotmagan holatda xushbo'y hidlarni kelib turadigan kir sovunlarini taklif etadi. Tozalik Чистая Люксdan boshlanadi. Siz kundalik foydalanadigan idish tovoq yuvish gellaringizdan qo'lingizda qizarish, qijishish, allergik har xil toshmalardan xoridingizmi? Bu muammongizni Чистая Люкс firmasini idish tovoq yuvish gellari hal etadi. Чистая Люкс firmasini idish tovoq yuvuvchi gellari tarkibida tabiiy qo'l uchun foydali bo'lgan kremlar mavjud bo'lib, siz bunda boshqa mahsulotlarda ko'p suv oqimi talab etadigan bo'lsa, bizani Чистая Люкс firmasini idish yuvuvchi gellari kam miqdordagi suvni talab etadi. Yog'larni tez ketishine yaqindan yordam beradi. Tozalik Чистая Люксdan boshlanadi.